Ya mana unaqamni kim oldi? Mana uni sana qilaman deb oluvdi. Yo, o'zingni unaqang yo'q bola. Ana anaqa qildim-da. Mayli iftorlikka ular aytdingmi? Ananing vaqti yo'q ekan. Mana o'zining bugun anasi bor ekan. Ana bo'pti-da. Ozgina unaqa qilib qizim. Ha. Bo'pti, dasturxonga olib kelgan kalbasa-palbasalarni unaqa qilib turib qilaring. Olib kelgan hamma narsangizni ochib, anangiz chiqib yotibdi. Dada, ana nima qilamiz shunda? Yo, hali unaqa qilmadilaringmi? Siz uni bizga ana qilmadingiz-ku? Yo, men unaqa qil deyishim shartmi? O'zingizlardan bilib unaqa qilib tashlashing bo'lmaydimi, bola? Aytdim men senga o'sha ana qilaylik dedim. Ana nima qilding? Ana tagiga kiruvdim. Ana unaqa tegibdi. Yangi kiyimni anaqasini chiqardi. Bo'ldi, onangga ayt, anaqasi bor, anaqasidan qilsa anaqalari ketadi. Nima edi uning ismi? Ana nima edi? Ha, ana mana babi. Oq kiyimlarning anaqasini chiqaryapti. Allergiyasi borlarning anaqasini chaqirmayapti. 100% Germaniyaning xomashosida anaqa qilingan ekan-da bu. Vo, anaqa ekanda. Ozgina anaqa qilib tara qizim. Qo'shni, bir oy oldin qarz oluvdingiz, bering endi kerak bo'lyapti-ya. Ha, sizlar anona qo'ylar edinglar-ku, ha? Ha, qo'shni bir oy oldin ana oluvdingiz, ana qiling endi, ana bo'lyapti o'zimga ham. Ozgina aniq qilib tur endi. Biron joyga aniq qilib ketayotganimiz yo'q-ku. Ana qilmay qo'shni anoningizga siqsa ana qiling-da. Og'zingga qarab aniq qilgan, anonimdan ketmasan. Bitta urib anoningni chiqarib qo'yaman. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim.